Shermat aka, molingizni Assalomu alaykum, yoqtirib qadrli Biznes Obzor Rus YouTube kanali obunachilari, qadrli chorva ishqibozlar. Mana bugun 8-mart, hafta kuni, yakshanba, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar chorva bozoridan, xullas, sigir bozor bugun, qadrdonlar. Alohida hammasi olinyapti. Hozir bo'g'oz joylar, bo'g'oz unojin sigirlar kelganmiz. Hozir birin-ketin ko'rsatamiz, ma'lumotlarni aytib, narxlarni aytib ketamiz. Kanalimizga agar yangi bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Ishimizni, shu mehnatimizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan layk bosib qo'yinglar, faqat bir marta. Xudo xohlasa, qani, boshladik. Xo'sh, qadrdonlar, qo'y bozor, ot bozor, mol bozor, katta buqa bozor, hammasi alohida video bo'lyapti-da. Bu hozir sigir bozor alohida bo'ladi. Mana bu hozir bo'g'oz bo'ladi. Hozir mana ko'rib turganlar mana shu bo'g'oz ekan. Bitta orqalarini ko'rsatamiz. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 28 deyapman, 25,5 qilyapti. 20. Birinchi tug'ishiga 6 oylik. Qancha dedingiz? 28 deyapman. 28 million aytilyapti egalaridan. Bu birinchi qoringa-da. Ikkita tishi. Bozor nima so'ra? 25,5 so'rayapti. Bermadingiz. 25,5 bermaganlar. 26 bering deyapman. Qayerda mol, aka? Chimboyobod. Chimboybod. Angusdan sotib ketuvdingiz a bitta, ha? Akani tanidim-da man. Gap yo'q. Gap yo'q. Aka, bitta gapni bermaganingizga beramizmi? Shunga bermay o'tiribman. Hozir savdosi bo'lyapti. Yo'q. Nechi pul o'sha? 26 bo'lsa beraman. 26 bo'lsa beramiz. Bo'g'oz 6 oylik. 6 oylik bo'g'oz, birinchi qoringa. Barakasini bersin. Montaj qilib qo'yasiz, Tushtur ketadi. Ya man. Mana shu yigit savdo qilyapti. O'zi sizlar har kim ko'rib anaqa qiladi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, shuni beraymi? Barakasini bersin. To'g'ri kerak bo'lsa savdo qilyapti. Barakasini bersin. Дальше. Yana bitta bo'g'oz sigirimiz. Nechinchi qoringa bo'g'oz? Uchinchi qoringa bo'g'oz. Necha oylik? Ha? 6 oylik bo'g'oz. Suti bormi, yo'qmi? To'xtagan, ha? Suti yo'q ekan. 3 dedingizmi? Uchinchi qorin? Uchinchi qorin. Qayerda moli bu? Mindiyon moli. Xullas, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani Mindiyondan. Nechi pul deyapsiz, aka, buni? Qancha? 30 million aytilyapti egalarida. Bozor nima so'radi, aka? 25 million. Bermadingiz. Yo'q. 25 ga bermaganlar. Bermaganingizga beramizmi? Yo'q, kam bo'ladi. Kammi? Endi bozor tugayapti-ku endi. Kam. Beraylik. Telefon raqamingizni ayting. Telefon raqam yo'q. Telefon raqami yo'qmi? Yo'q. Masalan, tonigan bilganlar boraverasizlar xonadonlariga. O'taylik. Anvarga aytinglar. Aka, u Onay, nimaga? Xo'p, bu ham bo'g'ozmi? Bu ham bo'g'ozmi? Instagramdan pul. Xo'p. Xo'sh, bo'g'oz ekanmi? Yo'q. Bo'g'oz emas, a? Mana yerda. Bo'g'oz. Bo'g'oz, a? Bo'g'oz. Nechinchi qorin bo'g'oz ekan? 5-qorin. 5-qorin bo'g'oz. Bu, aka, dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Nechi pul deyapsiz buni? 20 deyapman. 20 million aytilyapti. Necha oylik bo'g'oz bu? 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz ekan. Bozor nima so'ra? 17 million. Bermadingiz. Yo'q. 17 ga bermaganlar. Barakasini bersin. Meniki ele. Singan. Unda qariydi. Barakasini bersin. Ketdik дальше. Nechi pul ekan bu? Bo'g'ozmi bu? O, korobkalari zo'r ekan. Korobkalari zo'r. Bo'g'oz aka. Necha oylik bo'g'oz ekan bu? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz, nechinchi qoringa? Birinchisi. Birinchisi bo'g'oz ekan. Mashalloh. Xo'p. Aka, chalg'itmay turing. Ha, gap. Xo'p. Bu dehqonchilik, tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Nechi pul deyapsiz? 32 deyapmiz. 32 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? 26. Bermadingiz. 26,5 bermaganlar. Bermaganingiz beramizmi? Kammi? Qayerda moli bu? Moskva kolxozi. Moskva kolxozi. Bu Narpayda. Telefon raqam qo'yamizmi? Yo'q, e. Barakasini bersin. Ikki toniyman. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Nechi pul? 35. Nechinchi qoringa? Ikkinchi qoringa bo'g'oz ekan. 35 million aytay. Bozor nima so'ra? 36. Ha, 30 milliondan 30 so'rayapti. Bu nechi pul ekan? Ikki korobka zo'r ekan. Simental. Bu nechinchi qorin bo'g'oz ekan? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa bo'g'oz nechi pul deyapsiz? 53 deyapmiz. 53 million. Bozor nima so'ra aka? 50 dan o'tyapti. Bermadingiz. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilikmi? Keling, YouTube'dan chiqamiz. Telefon raqam qo'yamizmi? Barakasini bersin. Xo'p, dальше ketdik. Dальше bo'ldi, bo'ldi. Dальше ketyapmiz. Dальше ketyapmiz. Xo'sh. Bo'g'ozmi bu aka? Bo'g'oz aka. Xullas, mana orqalari. Nechi pul deyapsiz? 24 million aytilyapti. Nechinchi qorin bo'g'oz ekan? Uchinchi qoringa bo'g'oz ekan. Sizdanmi? Uchinchi qoringa bo'g'oz ekan. Dehqonchilik, tirikchilik? Tirikchilik, tirikchilik. Tirikchilik ekan. Xo'p, Uzr. 20 so'rayapmiz. 20 ga bermadinglar. Yo'q. Barakasini bersin. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz aka. Nechinchi qorin ekan? 5 qorin. 5 qorin. Xo'p, necha oylik? 3 oylik bu. 3 oylik. Nechi pul deyapsiz? 30 million. 30 million. 30 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? 24 25 qilyapti. Bermadingiz, a? Barakasini bersin. Hormanglar, assalomu alaykum. 55. Bo'g'oz, a? Bo'g'oz. Ko'rsatamiz. Simentalga gibrid. Necha oylik bo'g'oz ekan bu? 7 oylikka yaqinlashgan. 7 oyga yaqinlashgan. Nechi pul deyapsiz? 55 deyapmiz. 55 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? 45 dan 48 gacha so'rayapti. Bermadingiz, a? 45 dan 48 gacha 7 oylikka yaqinlashgan. barakasini bersin. Xo'p, sigir. Ona bola sigir ekan. Oho. Gap yo'q. Bu nechinchi qorin ekan bolasi? 4-inchisi aka. 4-qorin. Qorin. Nechta suti bu? 25 tasi aka. 25 tasi aniq. Balachasi nima? Balachasi g'inojin ekan. Buni balachasi. Hali kinni tushmagan hali. Xo'p. Nech pul deyapsizlar, jo'ra buni? 55 ton. 55 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? 44 45. 44 45 44 45 ga bermaganlar. Barakasini bersin. Qayerda moli bu? Shipon. Telefon raqam qo'yamizmi? Barakasini bersin. Hormanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qayerda mol ekan bu? Narpay, ha? Balachasi nima edi? Balachasi ho'kizcha. Nechinchi qorin balasi bu? Birinchi qorin ekan, narpaydiki ekan. Nechta suti bor? 8-10 ta suti bor. 18 ta bo'lyapti. 18 ta bo'lyapti. Ha, endi ha. Beradi. 8 ta Ha, 10 ta beradi. 10 tagacha ha, suti bor. Xo'p. Birinchi qorin, ha? Nechta suti bor? 10 tagacha dedingiz. Xo'p, narxi nechi pul? 35 kami bor deyapmiz. 35 million kami bor. Bozor nima so'ra? 30. 30 ga bermadingiz. Bermaganlar. Orqalar. Barakasini bersin. Sog' bo'ling. Telefon raqam qo'yamizmi? Ayting. 93lik. 93lik. 112 52 88. Yana bir marta. 112 52 88. 93lik, ha? Ha, 93. Barakasini bersin. Xo'sh, dальше. Xo'p. Egizmi? Realmi? Svarka qilinmagan? Shu svarka deyapman. Yo'q, aka. Shu mana ikkita. Ikkita bolachasi. Nima edi bolachasi? Bu ikkalasi ham. Bunisi Husan, bunisi Hasan aka. Bo'ldi, bo'ldi. Zuhrasan Egiz ekan, ikkita tuqqan, ikkalasi ham ho'kizcha. Ikkalasi ho'kizcha. Mana onasi. Xo'p. Bu nechinchi qorin ballar? Uchinchi qo'ri aka. Uchinchi qorin, ha, nechta suti bor? Ballarigacha uyda bor, nima deysiz? Nechta 15 ta suti bor aka. 15 ta suti bor. Ballari bilan birga. Xo'p, nechi pul deyapsizlar? Pulini 50 million deyapmiz. Kampilik 50 million. Bozor nima so'ra? Bozor 45 gacha so'ra. Bermadinglar. 45 ga bermaganlar. Gashti bu. Bozor gashti endi. Egizak ho'kiz ballar. Yaxshi. Ayting raqamingizni. 90lik. 90lik 475 475 97 99. 97 99 aloqaga chiqaverasiz. Barakasini bersin. Ikkita semental ho'kiz. Mana. Gibrid balachalar semental. Gap yo'q. Oq bosh. Mana qani uni yaqinroq oling qani. Gap yo'q. O'rtasi qo'shib Yo'q, men tushiryapman umuman. Mayli aka, sog' bo'ling. Xo'p. Tak. Ona bola. Balachasi nima ekan? G'inojini. G'inoji. Nechinchi qorin bu? 5-chi. Ha? Nechta suti bor? 8 ta beraman aka. 8 litr suti bor ekan, xullas. 5-chi qorin bola. Narxi nechi pul? 32. 32 million aytilyapti. Bozor nima so'ra? 28 million. Bermadingiz, ha? 28 ga bermaganlar. Qayerdiki bu? Tag'diki. Sovxoz, ha? Kattaqo'rg'on 4 sovxoz. Telefon raqam qo'yamizmi? Kerak emas. Ha, kerak emas ekan. Barakasini bersin. Xo'p, dальше ketdik. Dальше ketdik. Dальше ketdik. Mana yana bitta. Ona bola. Xo'p. Onasi, mana bolasi. Qani bitta ko'rsin, balasi nima edi bu? Balasi nima edi? Balasi ho'kizcha ekan. Yo'q, YouTube'ga. Nechinchi qorin balasi? Balasi uchinchi bola, 10 ta suti bor. 10 litr suti bor, uchinchi qorin balasi. Nechi pul deyapsizlar buni? 55. 10 ta suti bor, ha? 10 ta suti bor, 55 dedingizmi? 55 million kami bor. Bozor nima so'ra? Bozor 48 million bermadingiz. 48 million bermagan. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Nechi chiqibdi mana? 48. Balachasi ho'kizcha ekan. Qayerda moli jo'ra? Kattaqo'rg'on shahar, ha? Telefon raqam qo'yamizmi? Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Hormang. Qani molingiz? Sotdik. Barakasini bersin. Qaysi? Bo'ldi, bo'ldi. Bolasi qani buni bolasi? Ha. Xo'p, ona bola. Bu nechinchi qorin balasi? Birinchi. Birinchi qorin balasi ekan. Nechta suti bor? 8 ta sut. 8 litr suti bor ekan. Xo'sh. So'skalari butun. So'skalari butun. Mini yo'q. Aybi yo'q. Aybi yo'q, ha? Balachasi g'inojin dedingizmi? Ho'kizcha. Ha, ho'kizcha balasi. Nechi pul deyapsiz narxi? 35 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? 32. Bermadingiz, ha? Qayerda moli bu? To'rtinchi sovxoz. Telefon raqam qo'yamizmi? Borish bola raqam. Balachasi. Ayting raqamimizni. 99 da har doimgidek. 99lik 621 621 89 89 88. 89 88 aloqaga chiqaverasizlar. Shunday aka. Yeyishi, ichishi, sog'lig'i Yaxshi mazza qiladi. tekshirib olaveradimi? Bemalol. Babsan, ha? Bevapsan. Bo'ldi. 35 aytyapti ekan. Bu qani buni onasi qani assalomu alaykum. Ha? Balacha nima edi bu? Ho'kizcha? Ho'kizcha ekan balachasi. Xullas Balachasi nima edi desa ho'kizcha, onasi desa, onasi g'inojin deydi. Onasi bizavda o'zi. E, bizav deyman deb g'inojin dedi. Nechi pul deyapsiz aka? 32 million aytilyapti egalarida. Nechinchi qorin balasi? Birinchisi o'zi. Birinchi qorin. Birinchi qorin 32 million aytilyapti. 32 millionmi? Bozor nima so'radi? 28 ga bermaganlar. Qayerda mol aka bu? Kunjupa, a? Telefon raqam qo'yamizmi? Barakasini bersin. Xo'sh, дальше. Yana egizak tuqqanlar bor ekan. Aka, qaysi kanal bu? Ha? Biznes обзор uz. Bu Nechi puldan deyapsiz, akalar? Nechi pul dedingiz? Bu 28 million. Nechinchi qorin balasi bular? Uchinchi qorin. Uchinchi qorin ekan. Nechta suti bor? 8. 8ta, 8 ta suti bor ekan. Bozor nima so'ra? Bozor 24 so'ra. Bermadi, 24 ga bermaganlar. Barakasini bersin. Ikkita sigir ekan. Bunisini qancha bermaz bunisini? Bunisi nima? 20 ga beradi. 20 million. Barakasini bersin. Internetga qo'yasizlarmi? Ha. Qo'yamiz. Ketyapti. Yo'q. Ballaga aytaman deb ko'radida. Bo'ldi, amaki. Gap tushuntirgandan ko'ra ko'rgan ming marta ma'qulda. Ha, xo'p. To'g'rimi? Xo'p. Qayerdan amaki? Katta. Kattaqo'rg'on o'zidan, ha? Yo'q. Kazan degan joy. Ha, Kadandan, ha? Amakimga like deb bosamiz. Sog' bo'ling. Hormanglar. Nechi pul deyapsizlar? 25 deyapti. 25. Nechinchi qorin balasi? Ikkinchi. 25 million ikkinchi. Shun balasi? Shu balachasi ho'kizcha ekan. Mana shu 25 million aytilyapti, ha? Bozor nima so'ra? Akalar 21 so'rayaptilar. 20? 1. 21 so'rayapti ekanlar. Gap yo'q. Barakasini bersin. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Xo'p, qadrdonlar. Kattaqo'rg'on Vadaxranishni moli. Bu nechinchi qorin balasi? 5 qorin. 5 qorin ekan. Nechta suti bor? 5 ta 6 ta suti bor. 5 ta 6 ta suti bor. Xo'p, balachasi nima edi? G'inojin. Nechi pul deyapsizlar? 26 deyapmiz aka. 26 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? 21,5 so'rayapmiz. Bermadingiz. 21,5 bermaganlar. 20 beramizmi? Yo'qmi? Kammi? Telefon raqamingizni ayting. 99. 99lik 125 125 0133. 0133 aloqaga chiqaverasizlar. Yeyishi, ichishi, sog'lig'i garantiya. Bir hafta javob. Babsan, ha? Xo'sh, mana sigir, ona bola, balachasi. Balachasi nima ekan buni, balachasi? Onojin ekan. Nechta suti bor buni? 8 ta 10 ta bor aka. 8 ta 10 ta suti bor ekan. Nechinchi qorin? 3 qorin. Somon otdi. Yemasa ko'paytiradi. Nima deysiz? Yemasa ko'payadi suti. Xo'p. Somon otdi. Samonga yemisa ko'pay ekan. Xo'p, narxi nechi pul? 30 million aka. 30 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'rayapti? Akamiz nechi pul qildilar? 25 million so'rayapti ekanlar. Barakasini bersin. Xo'p, mana yana bor ekan. Ona bolam bular. Nechinchi qorin balasi bu? Uchinchi qorin, ha? Nechta suti bor? 15 ta suti bor ekan. Nechi pul deyapsizlar? 50 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? Qancha? 40 million so'raganlar bermagan. Telefon raqam qo'yamizmi? Ha? Barakasini bersin. Qaranglar. Qisirmi bular? Qisir. Qisir ekan qadrdonlar, bular endi mabodo qurbonlikkacha olib boqsanglar, yem bersanglar, keyin so'ysanglar ham bo'ladi. Arzonroq tushadi-da. Nechi pul deyapsizlar buni? Bo'g'ozmi bu? Bu bo'g'oz ekan. Nechi pul bu? O'sha yoqqa o'ta qolay, ha? Assalomu alaykum. Va alaykum. 7 oylik bo'g'oz ekan, nechinchi qoringa bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi qoringa bo'g'oz ekan. Xo'p. Narxi nechi pul? 25 million kami bor aka. 25 million egalaridan aytilyapti. Bozor nima so'ra? 22 million qilyapti. Bermas. Yo'q, bermaydi. 22 bermaganlar. Bular qisir ha ikkalasi ham. Ikkovi ham qisir. Ikkalasi ham qisir. Nechta tuqqan endi bular? Uchtadan tuqqandan manasi ikkita tuqqan. Ha, bu uchta, bu ikkita tuqqan. Bu nechi pul mana bu? Bu 25 million aka. 25. 26 million aka. 25 ga 26. Bozor nima so'ra? Ikkovini 47 million qilyapti. 47 ikkalasi bir joy. 47, 46, 45 ham so'rayapti aka. Bermaz ha? Yo'q. Qayerda mollar bular? Toshkentskiy. Toshkentskiy ha? Aloqa echsang bo'ladimi? Mayli. Ayting telefon raqamingizni. 77 021 79 76. Aha, aloqaga chiqaverasizlar. O'zimiz Kattaqo'rg'on shahar Toshkentskiydan. Barakasini bersin. Jiyan, nechi pul bular? Qisirmi ikkalasi ham? Ikkalasi ham qisirmi? Suti bormi? Nechta suti bor uni? 12 litr. 12 litr suti bor ekan. Nechta tuqqan bu? Bu 3 ta 4 ta. 3 ta 4 ta tuqqan. Bunisini ham suti Bu nechi pul? 25. 25 million. Nechta suti bor buni? Bu tipa soldirmay. Ha, sog'dirmang, karatesmi? Karates ekan. Nechi pul deyapsan, hay? 25 million. 25 million. Bozor nima so'ra? Bozor 20 million. 20 millionga bermagan. Buni sutchi Bunisi ham 25 million. nechi pul qildi bozor? 20 million bo'ladi. Bermadinglar? 20 millionga bermagan. Barakasini bersin. Karates ekan. Qaysi oyoq bilan tepa? Shunisi bilan? Tepma ekan-ku. Bermay qaytadi. Bunisi ha? Bunisi bilan tepsa kerak edi. Ya, tepma, tepma. Sog' bo'linglar. Yana qisirlar qatoriga yuribmiz. Qisirmi, avakimi? Ha? Ona bola bu. Ona balam, qan bolasi? Ha, alohida ajratib sotyapsiz. Nechta tuqqan bu? To'rtta, ha? To'rtta qorin tuqqan ekan. Xullas, nechta suti bor hozir? 5 ta. 5 litr suti bor ekan. 5 ta 6 tasi bor ekan. Nechi pul deyapsiz o'zini? 20. 20 million aytilyapti egalaridan. Qayerda mol ekan? Bu dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Tirikchilik ekan. Nechi pul bo'lsa beramiz? Ko'ramiz. Aytaveramiz, ha? Ossak beramiz. Nechidan? 19. 19 dan olsa ber ekanlar. Hozir siz deblaringiz, ha? Xo'sh, dalish ketamiz. Dalish ketamiz. Assalomu alaykum. Qisirlar. Nechta tuqqan bular endi? Ha? Ikkitadan tuqqanda yosh bo'lsa. Ayni ko'p ham tuqib yuborgan bo'lishi ham mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, shart emas. Nechi puldan deyapsizlar? Buni 15 yarim, buni 13 deyapti. 15, 13. Bozor nima so'ra? Buni 8 yarim, 11 gacha chiqadi. 11 gacha qildi. Unisichi Buni ham shu 7 5 12 lar. 12 kilogacha. Nechi pul bo'lsa sotamiz bular? Agar qurbonlikka qiziqib so'rasalar. Foyda bersa, foyda bersa. Telefon raqamimizni ayting. Nomer she'ri kelaversinlar. Yaqinda keyin mana. Ha, bo'pti, barakasini bersin. Ha, aytgansiz. Kelaversinlar, to'g'ri she'rda. Doimo she'rda. Bo'ldi, bo'ldi.